Ambulatoriyaga admin qilgim keladi. Iflos. Komil Karam ekdim deyotdi, boshqa narsa ekdimikin? Men mahallaga qaraychi. Mana bugun biz mahallani obod qilish maqsadida ana yovvoyi bo'lsa ham o'sha ogohlantiruvchi o'tlarni yoqib tashlayapmiz. Bu birinchi o'rinda mahallani obod qiladi. Giyohvandlik asri vabosi. Giyohvandlikni biz oldin yo'qotmani, uni kuldirib yuboryapti meni. Odam o'zini o'zi ham kulaveradimi? Mani 1 kilo olma tort nevaralarga. Xo'p bo'ladi, rais buva. Yaxshidan tortib beraman. Xo'p bo'ladi, 1 kilo deyapsiz. Ha. Jicha ko'payib ketibdi-da. Yana ko'payib ketdi. Qani, ровно 1 kilo bu. Ho'kiz, buni olmayni kim yeydi, mana olmayni? Mahallada mana shunaqa darbiyatlarni yo'q qilishim kerak. Tushunmadim, kim bu darmet deyapsan? Ey! Давай ishni qil. Ya, indirjit, astoydil. Rais buva, assalomu alaykum. O'g'lim Rossiyadan pul tashlagan ekan, shuni bankka ketyapman yechgani. O'g'ling zamon bilan anapas bo'ladimi, yo'qmi? U kallasini ishlatadimi? Milliy Pay'dagi ilova bor. App Store bilan Play Marketdan shunday tortib olsa, Rossiyadan turib dunyoni любой davlatiga pul o'tkazmalarni amalga oshirsa bo'ladi. Ho'kiz. O'zbekistonga Uzcard, Humo, Visa kartalariga naqd pul tashlasa bo'ladi. O'g'ling Rossiyadan turib uydagi kommunalkalarni to'lab qo'ysa ham bo'laveradi. Hozir ularda zo'r konkurs ketyapti. 15 ta A17 telefonni o'g'ling yutib olishi mumkin. O'g'lingga ayt, Milliy Pay tortib olsin. Bo'ldi, hozir aytaman. Ayt. Qovun keldi, qovun. Ya'ni qovun sotadigan nima tirjayapti? Qo'yag'ila hali tutunni hali ham o'chirmadimi deyman-da. O'chir, o'chir. Buzilgan xolodilnik olamiz. Assalomu alaykum, taksi chaqiruvdingmi? Maki, Ishq tezlik bo'lsin-da. Assalomu alaykum. Bo'yi jicha pastroq ekan-a. Bo'ylovdan kalta ekansan, uka. Menga aytsa posilkalar beradi. Bo'ldi, shefim, hozir. Vodiyga posilka bor. Olib ketamiz, olib ketamiz. Posilka 4 ta qurtob bilan 2 ta patir emas. 200 ming dollar pul. Vaqtida yetib bormasa, chaynab tashlayman. Akalar, ishonaveringlar. Ko'zimni qorachig'idek asrab olib boraman. Ukajonim, bunaqa pulni ko'rgandan keyin tomog'ing qurib qoladi-da. Mana yo'lda Raya suvlarini ichib ket, o'zimiz Andijonda ishlab chiqariladi. Zamzam suvi qo'shilgan. Xo'p bo'ladi. 200 ming dollar a? Hamma joyimdan ter tushib ketyapti-yu. Bitta zo'r ideya bor. Voy dod! 50 mingga bitta chotki namarka olaman. 100 mingga uy olaman. Yana 50 mingga mazza qilib kayf qilib yashayman. Buni yahvoraman. Yahvoraman. Alvido 10 minglik Gentra. Assalomu alaykum 200 ming dollar. Mashinam yonyapti. 200 ming dollar. Alo. Alo aka. Palakat ekanda yo'lda mashinam yonib ketdi. Ichida sizni pullaringiz ham yonib ketdi, jon aka. Uka, keyin ham pulni paketini beraman deb musor paket berib yuboribdi. Hamdardlik tilayman. Ana uni mashinasi yonib ketibdi. Yo'q! Voy, tars qo'ng pichog'i bor ekan, mollarimga beraman. Voy, mayda qog'oz ham bor ekan. Makulaturaga topshiraman buni. Ye, tapchka bor ekan. O'zimni razmerim ekan, mazza qilib kiyib yuraman. Ey bola, mana uni ushlab turgin. Ko'z tegmasin, qishlog'imiz juda chiroyli-da. Ye! Bizni to'choq sigaret chekyaptimi? Hozir gavanni chektiraman. O'g'lim, meni chekib qo'yganingiz uchun jazo turini o'zingiz tanlaysiz. Dada, kechiring, boshqa qaytib chekmayman. Ha, bo'pti, o'tirchi. Omma yana chekadigan bo'lsang, qahmanda o'qilaman, omma. Tushundingmi? O'qishing nima bo'ldi? Kira olmadim, 62 ball to'plabman. Ha, mana prezident qarori bilan ochilgan Turkiy davlatlar xalqaro universitetiga o'qishga topshir. DTM dan 60 balldan yuqori ball olgan bo'lsang bo'ldi. Imtihonsiz o'qishga kirasan. Rosta. Joylar soni kam qolgan. Bor, tez-tez topshir. Akang qani? Ko'milgan ketganu. Qo'yog'i obedda ketadi-yu bu. Aylantir. Aylantir. Ot endi buni. Ot. Ot, farosati yo'q. Ovqat qilishni ham bilmaydi. To'ydan oldin o'rgatmaganmi ovqat qilishni onang? Qo'ydi qo'ltig'i. Mana tuxum sosiska, non, shakar, choy. Sen ovqat qilishni o'rganganingda yeysan. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi ovqat qilishni bilmasang ham uy yig'ishtirishni bilasan ekan a? Nimani tushirdingiz? Yo'q, hech narsani tushirganim yo'q. Aliga singlim o'qishga kiribdi, endi bizani kutib turadi. Assalomu alaykum pochcha. Ko'zing ham o'ldi, sen o'qishga kira olmading-ku. To'g'ri, 65 ball bilan o'qishga kira olmadim. Lekin Turkiy davlatlar xalqaro universitetiga DTMdan 60 balldan yuqori ball oladigan bo'lsa, imtihonlarsiz talaba bo'lsa bo'lar ekan. O'sha yerga kirdim. Ha, hozirgi yoshlarga sharoit zo'r yaratilganda, bizni paytda o'qishga kira olmasak, keyingi yilni kutardik. Ishqilib sen ovqat qila olasanmi? Voy, ha, bilaman. Вообще ovqat qilmagansan-u? Sizga nima? O'chir ovozingni. Pochcha, bugun nima ovqat qiling? Yo qudratingdan biz uyda ham ovqat qilinadigan kunlar bor ekan, Nima ovqat yeysanmikin, Ha, bilganingni qil. A, unda uxlayman. Yashamaylik ekanda, onang.